Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlüh. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. En yakşı hamsuhbet kitabdır. En yakşı hamsuhbet kitabdır. Kitap okuşki adetleniş bilen, akılını mutuala bilen, östürüş bilen, keng dünya karışkıya geboluş bilen, insan bahtli, saadetli boladı. İnsonga hadiya berish uchun biror sabab kutish shart emas. Zero Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadayalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Bizning do'kondan Qur'oni Karim, kitoblar, joynamoz, tasbih, Zamzam suvi turli to'plamlarni topishingiz mumkin. Agar siz musofirda bo'lsangiz, sizning nomingizdan uyingizgacha borib tabriklab berish xizmatlarimiz bor. Ota-onangiz, yaqinlaringizni kutilmagan sovg'alar va e'tiboringiz bilan shod eting. Ha, aytgancha, bizda narxlar hamyonbop. O'zbekiston bo'ylab uyingizgacha bepul yetkazib beramiz. Murojaat uchun 95 kodi bilan 005 38 38. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nozil bo'lgan birinchi oyatni eslaylik. Birinchi oyatning birinchi kalimasini eslaylik. Alloh azza va jalla payg'ambarimizga Jabroil alayhissalom yuborgan paytda kelib birinchi aytgan gapi nima edi? Astagfirullah, iqro. Iqro bismi robbikallazi xalaq. O'qing. 3 marta takrorladi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Jabroil alayhissalom, o'qing. Bu kalima eng birinchi tushgan kalima. Bu kalima eng birinchi tushgan buyruq. Shu holatni birgina o'zi o'qishlik qanchalar muhim amal ekanligi siz bilan bizga ma'lum bo'ladi. Rabbimiz Subhanahu va Taolo siz bilan bizga Qur'onda juda ko'p buyruqlarni buyurdi. Namoz o'qi, roza tut, zakot ber, haj qil, amr ma'ruf, nahi munkar, birrul validayn, sadaqa. Ammo ana shu buyruqlardan hammasidan avval o'qi dedi. Islomda 5 ta ustun bor. 40 ta farz bor. Shundan bittasi talabi ilm, ilm o'rganishlik. İlim o'rganishlik o'qishlik bilan bo'ladi. Johiz ismli olim g'am qayg'udan uzoq bo'lish uchun kitob o'qishni tavsiya qilib shunday degan edi. Kitob muxlis suhbatdosh, sodiq va haqiqiy do'st. U sendan zerikmaydi. Moli davlatini unga qizig'i yo'q. Ichingdagi sirlaringni bilib olishga urinmaydi. Senga makr hila nayrang qilmaydi. Munofiqlarga o'xshab aldamaydi, yolg'on gapirmaydi. Kitob haqiqiy do'stdir. Kitobga qaraganing sari undan foyda olasan, zavqlanasan, xursand bo'lasan. Aqling chaqlanadi. Ruhing ko'tarinki bo'ladi, qalbing obod bo'ladi. U senga xalq hurmatini ato qiladi. Sen birodar bir narsani o'rganib olishing uchun ko'p mehnat qilishing kerak. Masalan, bir ilm o'rganmoqchi bo'lsang, shu ilm egasini eshigining tagida turishing kerak. Turli tabiatli insonlar bilan muomala qilishing kerak. O'zingga yoqqan yoqmagan odam bilan aralashib yurishing kerak va hokazolar. Ana shulardagi bir narsani olishing uchun ularga aralashish kerak. Sen aralashib yurgan odamlardan bir narsani o'rganmoqchisan, ularni ba'zi narsasi senga yoqadi, ba'zi narsasi yoqmaydi. Ammo kitob o'qisang, mana shularni bittasiga duch kelmaysan. Mashaqqatga kirmaysan, birodi eshigini oldi turmaysan mustor bo'lib, o'zingga yoqmagan insonlarga aralashib yurmaysan, axloqi buzuq odamlar orasida bo'lmaysan, dunyo parastlar bilan ham tovoq bo'lmaysan. Kitob yordamida birodar odamlarni tillaridan o'rganishing mumkin bo'lgandan ko'ra minchadan ko'proq narsani kitobdan o'rganasan. Kitob senga har doim, har joyda faqat foyda olib keladi, yaxshilik olib keladi. Kitob hech qachon charchamaydi, dam olmaydi. Kitob uyqusizlikdan charchab ololmaydi. Kitobda akkumulyator o'tirib qolmaydi. Kerak bo'lganida yordamga keladigan muallim bo'ladi. Agar kitobni tashlab qo'ysang ham u sendan xafa bo'lmaydi. Sendan xafa bo'lib berayotgan foydasini to'xtatib qo'ymaydi. Senga itoat qilishdan to'xtab qolmaydi. Ishlaring yurishmay qolsa, seni tashlab ketmaydi. Dushmanlar tomonga og'ib ketmaydi. Birodar, yuksalmoqchi bo'ladigan bo'lsang, ma'rifatli inson bo'lishni qasd qilgan bo'lsang,
Mashaqqatli ishga kirishayotgan bo'lsang, ishonchli yordamchi bu kitob. Kitob sen bilan birga ekan, sen hech qachon yolg'iz bo'lmaysan. O'zingni chorasiz bilmaysan. Hech bo'lmasa kitob o'qirkansan, eshik tagiga chiqib olib, bekorchilikdan odamlarga tomosha qilib, gunohkor bo'lishdan tiyilasan. Yoshi kattayib qolganda kitob o'qishga o'rgangan odam maza qiladi. Ya'ni pensiyaga chiqdi, ishi yo'q qiladigan namozini o'qiydi. Agar shu yosh katta odam kitob o'qishlikka odatlangan bo'lsa, u maza qiladi u odam. Albatta, kitobda sen uchun katta foydalar bor. Kitob o'qiydigan insonlargina haqiqiy xur insonlar bo'ladi. Kitob o'qiydigan insonlargina haqiqiy xur insonlar bo'ladi. Chunki kitob johillik bilan xurofatni ketkizadi. Mana shu johillik bilan xurofat insonni hurriyatining ashaddiy dushmani bo'ladi. Johillik va xurofat. Kitob bilan bu narsalar yo'q bo'ladi. Kitobga qaytmagunimiz uchun ummat, millat sifatida o'smaymiz. Mamlakatlarimiz qashoq qoloq oxiriga borganda qolib ketaveradi. Kitob o'qish kerak birodarlar. Kitob haqida aytilgan hikmatli so'zlar. Abu Ubayda aytadi. Muhallabning o'zini bolalarga qilgan vasiyatida shunday degan joyi bor. Ey bolalarim, bozorga qog'ozdan boshqa narsa uchun bormanglar. Bozorga kitobdan boshqa narsa uchun bormanglar. Hasan Lu'lu'y aytadi, yotganimda ham, turganimda ham kitob 40 yil mening hamrohim bo'ldi. Insof qilaylik. Avtobusda, samolyotda, aeroportda, vokzalda bir odam o'tirib kitob o'qiyotganini ko'rganinglarda havas qilasizlarmi? Qachon ko'rdinglar oxirgi marta? Mana shu bizda o'sha astronomkada vokzalda o'tirib kitob o'qiganini birodi. Rossiyaga borsanglar ko'rasizlar. Metroda, avtobusda, tramvayda, poyezdda ketayotganlar kitob o'qiydi. Va men statistikani ham aytib beraman kitob o'qishlik bo'yicha bizning xalqlar qayerda, u xalqlar qayerda. Kitoblarning eng ulug'i va eng sharaflisi shubhasiz Qur'oni Karimdir. Bu Qur'on sizga uning yordamida kofirlarni Allohning azobidan ogohlantirishingiz uchun nozil qilingan kitobdir. Bas ko'nglingizda u sababli tanglik, shubhalanish bo'lmasin va u mu'minlar uchun bir eslatmadir. Mana endi kitob o'qishlikning foydalari. Vasvasa va g'am anduqdan saqlanasan birodar, kitob o'qising. Kitob senga nisbatan adolatsizlik, nohaqlik qilmaydi. Bekorchi va maqsadsiz odamlardan uzoq bo'lasan. Tiling chechan, so'zing ravon bo'ladi. Tilingni burab gapirishga, so'zingga zeb-ziynat berishga hojat qolmaydi. Hozirgi kundachi birodarlar, ko'pchilik o'zini fikrini bayon qilishda ham qiylanadi. Savol beradi, tushunmaysiz savolini. Ikkinchi marta qaytaradi, uchinchi marta qaytaradi. Ichidagi fikrini yetkaza olmayapti so'zi bilan. Nima uchun? Kitob o'qimay qo'ygan. Eshitib turib, "Ha, manaqa demoqchimisiz? Ha, shunaqa demoqchiman" deydi. Fikrini bayon qilish ham muammo bo'lib qoldi hozirgi yoshlarga. Aqling teranlashadi. Zehning kuchayadi. Fikrini bir narsaning ustida jamlab turish. Hozir jiddiy ham nodirobga tushish sifat. Biz maktabda o'qigan paytimizda o'qituvchilar aytardi, zehni zo'r odam 7 minut bitta narsaning ustida fikrini ushlab tura oladi, keyin sochilib ketadi deyishardi. Hozir 7 sekundmi deymanda? Bitta gapirasan, tushundingizmi? Ha deydi, qaytar ber desa turaveradi. Biz mashi, biz o'sha. Xotirang mustahkamlanadi. Bilimga boy bo'lasan, kitobiy dalillar bilan so'zlay boshlaysan. Agar sen kitob o'qib turib, muxtasarda manaqa degan ekan, kifoyada manaqa deyilgan ekan, hidoyada manaqa degan ekan desang, kitobdan gapirsang, hamma gapingni oladi, chunki u kitob gapini gapiryapsan-da. Insonlarning hayotiy tajribalarini o'zlashtirib olasan. Genial aql egalari yillar davomida yozgan kitobidagi haqiqatlarni 5 yoki 10 soatda o'qib olasan. Kuchli aql, genial aql egalari oturup 10 yılda, 20 yılda bir kitap yazadı. Tecrübelerini hadi içine kirgizadı. Sen 5 saat, 10 saat okuysan, şu tecrübeye ege olasan. Şimdi sen akıllı olmayı, kim akıllı olsun?
Ulug'larının hikmetlerini, ulamaların keşfiyatlarını kolge kiritesen. İlmi melekeğin aşağıda. Tasavvurin, ongin, keng bo'ladi. İslami kitoblarni o'qish bilan iymoniy nuring ortadi. Zero kitob eng zo'r nasihatchi, yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytaruvchi nasihat go'ydir. Kitob o'qir ekansan, yuraging siqilishdan, fikring tarqoqligidan, bekorchilikdan omonda bo'lasan. O'zingdagi yaxshi sifatlarni rivojlantirasan. Va empatiya degan narsa rivojlanadi senda. Nima u empatiya? Empatiya degani odamlarning his tuyg'ularini anglash. Ya'ni xijolat bo'layotganini bilib turasiz. Chunki kitob o'qisangiz 20 ta personaj bo'lsa bir romanda, har bittasini ichki kechinmalarini yozuvchi yozib o'tadi. Bitta kitob o'qisangiz yigit 20 ta odamni rolida o'ynaysiz. Chunki har bittasini ichki dunyosini o'qiyotgan paytingizda otabek bo'lib ko'rasiz. Xomit bo'lib ko'rasiz, kumushan bo'lib ko'rasiz. Boyaga shaytanat o'qing. Asad degan bo'lib ko'rasiz, Xongireyan bo'lib ko'rasiz. Har bittasini kallasiga ichi kirib chiqasiz. Tushunyapsizmi nima degani bu? Ha, kinosini ko'rganingizda devor bo'lib shunday o'tirasiz. Mana shunday qilib o'tirasiz, bo'ldi. Ichki kechinmalarni bera olmaydi. Yigitlar, pasikrayot aytaman. Eng zo'r kinoteatr nechida hozir? Eng zo'r kinoxona seni aqling. Sen har bitta heroyni, har bitta personajni ichida bo'lasan. Xongireyda ham fikr qilasan. Chuvrinda ham fikr qilasan. Kesey palvonda ham fikr qilasan. Har bitta, tushunyapsizlarmi qanaqa tajriba degani? Har bitta odamni holatiga kirib chiqasan. Ukalar, sizlar kitob o'qimagansizlar, bilmaysizlar ko'pchiligingizlar. Endi umuman kitob o'qimayotganlar, men achinaman sizlarga. Kim uyda 100 ta kitobi bor, qo'l ko'tarib qo'ysin. Diniy, dunyoviy baribir. Tushuninglar, 200 ta. Bo'ladi 1%. Har bitta kitobdagi personajni terisiga kirib chiqasiz. Ichidagi fikrlaringizni fikringiz bo'ladi. Empatiya demak, ro'parangizda turgan odam nima holatga tushganligini his qilasiz. Bu degani uni qalbiga qo'lingizda kalit bo'ladi degani. Shuni qizormi kitob o'qish, domla? Birodalar, tentaklik va ahmoqlikdan tuzatadigan dori topilgan. Bu kitob o'qish. Zamonaning muallimi, zamonaning mana shu zamonamizning bir muallimasi shu zamon o'quvchi bolasiga kitobni ushlab ko'rsa, "Bolam, bu kitob. Bu bilan odamlar miyalariga yangi programmalarni kirgizib oladi", deyapti. Endi shundaylarmi kitob nimaligini? Telefonlarga ko'chirasizlar, prilojeniyalarda. O'qituvchining gapini qarang. "Bolam, bu kitob. Bu bilan odamlar o'zining miyalariga yangi programmalarni kirgizib oladi", deyapti. O'shani saviyasiga tushyapti-da. Birodalar, uyimizda oshxona bo'lishi zarur, yotoqxona bo'lishi zarur, stol-sul bo'lishi zarur, mebel bo'lishi zarur. Shularning zarurligidaqa, kitoblarda turishligi ham zarur degan fikrga kelgan kunimiz ummat sifatida, millat sifatida ilgari yuramiz. Biz uyimizda shkaf bo'lishi, kuxna bo'lishi, sanozil bo'lishligi, divan, karavot, kreslolar bo'lishi qanchalar zarur deb bilsak, uyimizda kutubxona ham bo'lishi shunchalar zarur deganimizdan keyin ummatlarning peshqadami bo'lish haqida gap gapirsak bo'ladi. Ba'zida o'zimizcha ummatda g'amini qilib, balandparvoz so'zlarni gapirib, og'zimizni ko'pirtiramiz. Ummat orqada qolib ketdi, ummatni yuksaltirishlik kerak. O'zimizdan so'raylik-da. Nechta kitob o'qidik o'tgan yildan beri? Shuning uchun ummat haqida ulug'a katta bir miqyosda fikr qilishdan avval kitob o'qi, birodar. Mana birodarlar, kitobni ko'p o'qiydigan mamlakatlarning statistikasi. 2020 yilgi statistika. Kitobni eng ko'p o'qiydigan davlatlar. 10 tasini aytib bersam bo'ladi. 10-chi o'rinda Kanada. 9-chi o'rinda Meksika. 8-chi o'rinda Braziliya. 7-chi o'rinda Argentina. Hali bironta musulmon mamlakatni aytmadik atini. 6-chi o'rinda AQSh. 5-chi o'rinda Buyuk Britaniya. 4-chi o'rinda Italiya. 3-chi o'rinda Ispaniya. 2-chi o'rinda Rossiya. 1-chi o'rinda Japonya.
Qaysi mamlakatning iqtisodi kundan kunga rivojlanib kuchayib ketyapti? Birinchi o'rinda Xitoy. Birinchi o'rinda Xitoy. Biroqa kitob hadya qilsangiz, ja xursand bo'lib ketmaydi. Bilasiz, undan keyin telefon, soat, do'ppi, tasbih podarka qilsangiz, u realniroqda kitob unaqa yo'shamaydi-da, to'g'rimi? Ey birodarlar, kitob o'qimay qo'ydik, shu holatga tushib qoldik. Biz ummat dunyo xalqlariga ustoz bo'lgan paytda kitoblarni son sanoqsiz o'qir edi va son sanoqsiz kitob yozar edi. Bu g'arb o'sib ketganiga 300 yil oldi, 400 yil oldi. Nima bilan o'sib ketdi, bilasizlarmi ukalar? Biz yurtlarimizni mustamlaka qilib olib ketgan kitoblarni o'zlarida ishlatganligi bilan o'tib ketdi. Ibn Sinoning kitobi meditsinaning asnovasi bo'ladi. Yana qancha ulug'larimizning hayotini gapirdi, yozgan kitoblar shunga qarab ketdi. Bag'doddagi kutubxonani kuydirib yo'q qilinishmaganida o'sha mo'g'ullar boshqalari hozir oyga teleportatsiya qilayotgan bo'lardi odamlarni deydi. Shunaqa katta ilmni yo'q qilib tashlashgan. Kitobda edi shu ilmlar. Britaniyalik o'rtacha bir inson yiliga 700 bet kitob o'qir ekan. 700 bet. Bu o'rtacha olgani. Ko'p o'qiydigani bor, o'qimaydigani bor. O'rtachasini olganda bitta britaniyalik kishi yiliga 700 bet narsa o'qir ekan. Endi unga taqqoslab turib, musulmon mamlakatlaridan Misr olingan. Misrni o'rtacha bir odami bir yilda qancha varaq narsa o'qiydi desa, o'rtacha 2,5 varaq ekan. 2,5 varaq. O'sha Misrdagi 2,5 varaq o'qiyotgan odam bizning birodarimiz, bizning musulmon birodarimiz. Siz o'zingiz uyga kelib telefon o'ynasangiz, bolangiz kitob o'qiydimi? Siz o'zingiz kitob o'qing, o'zingiz o'rgating. Birodarlar, kitob o'qishlik qiziqish juda oson yo'llari bor. 1 so'mdan belgilab qo'ying bir betiga. 2 so'm topishingizga qarab, 1 dollardir, 2 dollardir. 5 so'mdan beraman bir varaqaga deng. Sizning foydangiz bu. Sizning foydangiz. Mana endi kitob o'qishlik haqida dunyo mutafakkirlarining aytgan so'zlari. Kitob o'qiydiganlar televizor ko'radiganlarni doim boshqaradi. Bu telefon yo'q paytida. Endi hozir kitob o'qiganlar televizor ko'rganlarni ham, telefon o'ynaganlarni ham boshqaradi. Qancha ko'p o'qsang, shuncha kamroq taqlid qilasan. Nima uchun taqlid qiladi? O'zini fikri yo'q, o'zini tasavvuri yo'q, o'zini tushunchasi yo'q, o'zini fukusi yo'q. Fukus o'zbekchasi qanaqa bo'ladi? Ta'mi, ovqati ta'mi emas bu, fukus mana bu kiyim kechak. Ta'mi deb qo'yadi. Ko'ryapsizlarmi fikrlashinglar qaysi darajada? Bu esliklar, hali sirozi tarjima qilib bo'lgan esliklardan chiqyapti. Fukus desam ta'mi deyapti. Did. Nimaga taqlid qilasan? Chunki o'zingni diding yo'q, o'zingni fikring yo'q, o'zingni qarashing yo'q. U kiygan kiyiming namozingga yaramaydi. Odamlar ikkiga bo'linadi. Kitob o'qiydiganlar va kitob o'qiganlarga quloq soladiganlar. Ikkinchisi bo'lib qolsang ham katta gap o'zi. Ya kitob o'qiydigan gapiga quloq soladigan bo'lib qolsang ham normalni holat mana shu ham. Jismoniy mashg'ulotlar tana uchun qanday muhim bo'lsa, kitob o'qish aql uchun shunchalar muhimdir. Jismoniy mashq tana uchun qanchalar muhim bo'lsa, kitob o'qish aql uchun shunchalar muhimdir. Jismoniy mashq qilmaydigan odammi? Yeyish ichishiga parvo qilmaydigan odammi? Tanasi qanaqa ahvolga kelib qolishligini 1 kilometr yugurtirsangiz siz bilib olasiz. 1 kilometr yugurtirsangiz darrov bilib olasiz. Endi aqliy quvvatini sinash uchun qanaqa sinov o'tkazish kerak ekan? Aqlli bo'lishi uchun 10 kitob o'qisang kifoya qiladi, birodar. Faqat o'sha 10 kitobni topguncha 1000 kitob o'qish kerak. Aqlli bo'lish uchun 10 kitob o'qisang kifoya qiladi. Faqat shu 10 kitob topish uchun 1000 kitob o'qish kerak. Bilasizmi, kitob o'qigan odam bilan gaplashsangiz maza topasiz. Gaplari o'rnida, ko'p gapirmaydi, ko'p kulmaydi. Terilganda marvaritdek gaplari. Kitoblar zamon to'lqinlari uzra sayohat qilib, avvalgi ummatlarning qimmatli tajribasini ko'tarib yurgan kemalardir. Ming yillardan beri yozilib kelayotgan kitoblar bor.
Ming yillik tajriba turibdi. Kitob o'qiysan, shu tajribaga ega bo'lasan. Esingdan chiqmasin. Seni kimligingni sen nimani o'qiyotganing belgilaydi. Esingdan chiqmasin. Seni kimligingni sen nimani o'qiyotganing belgilaydi. Endi hech narsani o'qimayotgan bo'lsang-chi? Boshqalarning aqlli fikrlarini o'qir ekansan, o'zingning ham aqlli fikrlaring uyg'onadi. Demak, kitob o'qishlikda bir xatar bor. Aqlli bo'lib qolishlik xavfi bor. Aqling ishlab ketishlik xavfi bor. Qarang, boshqalarning aqlli fikrlarini o'qiganingda o'zingni ham aqlli fikrlaring uyg'onadi. Shuning uchun kitob o'qima, birodar. Ehtiyot qil o'zingni. Kallang ishlab ketmasin. Sen reklama ko'r, sen klip ko'r, sen TikTok ko'r. Chunki bu narsalar seni aqlingni qulublaydi, seni zombi qiladi, fikrlashdan to'sadi. Shuning uchun o'qima kitob. Qo'qqis aqlni ishlab ketib qolsami? Kitobi bo'lmagan hovli o'lik hovli. Birodarlar, tentaklik va ahmoqlikka qarshi dori o'ylab topilgan. Bu kitob o'qish. Pichoqni o'tkir bo'lishi uchun qayroq tosh qanchalar muhim bo'lsa, aqlni o'tkir bo'lish uchun kitob shunchalar muhim. Pichoqni o'tkir bo'lish uchun qayroq tosh qanchalar muhim bo'lsa, aqlni o'tkir bo'lish uchun kitob shunchalar muhim. Kitob o'qimagan aql chaqlanmagan pichoqqa o'xshaydi. Endi chaqlanmagan pichoq o'tmas pichoq deyilsa, kitob o'qimagan aql chaqlanmagan yangi pichoq. Ko'pchiligimizni aqllari yangi pichoqqa o'xshaydi. Chaqlamay o'tib ketmasin bu pichoqlar, birodarlar. Kitob o'qiylik. Ishdan charchab kelasan, haqqing bor, dam olish kerak. Nima qilasan? Telefonni olasan, televizorni yoqasan, planshetni yoki noutbukni qo'lingga olasan, ketdik. 2 soat, 3 soat, 5 soat ko'zing yumilib ketguncha haliginga modalib o'tirasan. Dam oldingmi? To'g'risini ayt. Dam oldingmi? Charchading. Xotiring zaiflashdi. Asabing taranglashdi, ko'zing xiralashdi va hokazo. Shuni o'rniga kitob olganda qo'lingga. O'qib ko'rganda eng yaxshi kinoteatr kitob va seni miying. So'z borliging ko'payadi, muomalani o'rganasan, o'zingga ishonching ko'payadi, stressing yechiladi, xotira fikrlashing kuchayadi, yoshartiradi, aqlni rivojlantiradi, uyquni yaxshilaydi, fikrni jamlaydi. Jasad ovqat bilan jismoniy mashg'ulotlar bilan rivojlansa, aql kitob va tafakkur bilan rivojlanadi. Nimani o'qiyotganingni ayt, men seni kimligingni aytib beraman. Endi hech narsa o'qimayotgan bo'lsang, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga birinchi nozil bo'lgan so'z o'qi degan so'z bo'ldi. O'qish, birodarlar, ilmni asli. Biz ummat sifatida, millat sifatida, xalq sifatida yuksalishimiz uchun mutolaaga, kitob mutolaasiga qaytishimiz kerak. Qo'limizdan kelganicha bolalarimizga mana shu o'qishga, kitobga targ'ib qilaylik, qiziqtiraylik. Chunki Allohning rizosi uchun qilingan har bitta xayrli ishimiz qiyomatda siz bilan bizga bir ulkan savoblarga, qiyomatda boshimizga soyabon bo'lishiga sabab bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum.